Demak, hurmatli o'quvchilar, hozir sizlar bilan kvest musobaqasini o'ynaymiz. Bunda qo'llaringga men bittadan boshqotirmani beraman. Qolgan boshqotirmalar esa xona ichida berkitilgan. Sizlarda har bir boshqotirmani topsalaring, u boshqotirma keyingisiga yetaklaydi. Va oxirgi boshqotirma sizlarni kalitga yetaklaydi. Va kalitni topgan odam xonani ochib chiqib ketadi. Ungacha xonani biz hozir qulflaymiz. Hamma tayyormi? Siz borasiz shu. Jamoalar alohida alohida bo'lasizlar. Bu yerda na o'qituvchilardan, na tashkilotchilardan, na kutubxonachilardan hech kimdan javoblar so'ralmaydi. Jamoa o'zi bosh qotirib topadi. Tushunarlimi? Hamma tayyor bo'lsa, biz musobaqani boshlaymiz va sizlarga birinchi boshqotirmani qo'llaringga tutqizaman. Bu boshqotirma sizlarni keyingi boshqotirmaga yetaklaydi. Hammaniki balki har xil, balki bir xil. Yetti. Topinglar bu. Demak, qaysidir asarga ishora beryapti. U yerda qochib juda boyib ketadi. U yerda Hammasi asardan, a? Endi boshqotirma. It. Yo'q, anaqadan ham bo'lishi mumkinmi? Endi boshqotirmani topsalaring, o'zi aytadi boshqotirma asar. Topgansiz. Bo'ladi. Qolganini topib.